Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi o'tayotgan mavzumiz qovurg'a suyagi haqida bo'ladi. Demak do'stlar, prezentatsiyani boshlaymiz. Qovurg'a. Qovurg'a koste deb ataladi. Qovurg'alarimiz ko'krak qafasini tashkil etuvchi asosiy suyaklar hisoblanadi. Qovurg'alar 3 xil qovurg'alarga bo'linadi. Chin qovurg'alar costa veri deb ataladi. Bular 7 ta qovurg'a, ya'ni dastlabki 7 ta, 1-dan 7-gacha bo'lgan qovurg'alarni tashkil etadi. Keyingisi soxta qovurg'alar costa superiori deb ataladi. Bular 8-chi, 9-chi, 10-chi qovurg'alar hisoblanadi. Chin qovurg'a deyilishiga sabab chin qovurg'alar, ya'ni dastlabki 7 ta qovurg'amiz, bular o'zining tog'ayi bilan mustaqil tuz suyagiga kelib birikkan hisoblanardi. Soxta qovurg'alarda esa unday narsa mavjud emas. O'zining tog'ayi 7-chi chin qovurg'aning tog'ayiga kelib birikib ketgan. Bular mustaqil tuz suyagiga kelib birika olmaydi. Shuning uchun soxta qovurg'alar deyilgan. Umuman tuz suyagiga kelib birikmaydi, ya'ni yetim qovurg'alarimiz mavjud. Bular costa fluctuantes deb ataladi. Bular 11-chi, 12-chi qovurg'alar hisoblanadi. Qovurg'alarda ikkita qism mavjud. Qovurg'alarning suyak qismi os costali va qovurg'alarning tog'ay qismi cartilago costalis deb ataladi. Bundan tashqari qovurg'alarda ikkita uch mavjud. Extremitas anterior va extremitas posterior mavjud. Tuz suyagiga kelib birikadi, ya'ni uning oldingi uchi, tush uchi yoki oldingi uchi deb ataladi. Orqa uchi extremitas posterior seu vertebralis deb ataladi, ya'ni orqa uchi yoki vertebra, ya'ni umurtqaga kelib birikuvchi uch mavjud hisoblanadi. Qovurg'alarimizda nimalar mavjud? Qovurg'alarda qovurg'aning boshi caput costi deb ataladi. Qovurg'a boshchasi. Uning bo'yni colum costi deb ataladi va uning tanasi corpus costi deb ataladi. Biz aytayotgan barchasi uning os costali, ya'ni suyak qismida mavjud. Qovurg'alarimiz bir-biridan farq qiladi biroz. Ya'ni birinchi qovurg'amizda boshqa qovurg'alarda mavjud bo'lmagan qismlari mavjud. Qovurg'ada, ya'ni angulus costi ham mavjud, qovurg'a burchagi. Bu burchak birinchi ikkinchi qovurg'alarda uning bo'rtig'iga, tuberculum costisiga to'g'ri keladi. Boshqa qovurg'alarimizda esa qovurg'a tanasining bukilishidan hosil bo'ladi. Angulus costi, ya'ni qovurg'a burchagi. Demak, birinchi qovurg'ani ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana birinchi qovurg'ada caput costi prima, ya'ni birinchi qovurg'aning boshchasi mavjud. Bu ko'krak umurtqasining fovea costalis degan qismi bo'lardi. Eslasalaring, o'sha chuqurchaga kelib birikadi. Uning colum costi qismi ham mavjud. Uning bo'yni hisoblanadi va tuberculum costi. Uning boshqa qovurg'alardan farq qiluvchi yuzalari mavjud hisoblanadi. Boshqa qovurg'alarimizda tashqi va ichki yuza bo'ladigan bo'lsa, bunda aksincha ustki va ostki qismlar mavjud. Bu ko'rib turgan qismimiz ostki qism hisoblanadi. Ya'ni ostki qismida nimalar mavjud? Mana tuberculum muscula sclani anterioris, ya'ni narvonsimon muskul kelib birikuvchi, narvonsimon muskulning oldingi qismi kelib birikuvchi tuberculum mavjud, ya'ni tuberculum, ya'ni bo'rtig'i mavjud. Narvonsimon muskul kelib birikuvchi bo'rtiq. Bu bo'rtiqdan bu bo'rtiqning yuqori qismida, ya'ni nima deyishimiz mumkin? Bu yerda bu bo'rtiqdan oldingi tomonda sulcus arteria subclavia, ya'ni omuro-osti arteriyasining egati joylashgan. Sulcus arteria subclavia, omuro-osti arteria egati joylashgan, ya'ni omuro-osti arteriyani bilamiz. Uning pastrog'ida esa sulcus vena subclavia, ya'ni omuro-osti venaning egati joylashgan. Mana shu birinchi qovurg'amiz shunday boshqa qovurg'alardan farq qiladi. Demak, ikkinchi qovurg'a kelayotgan bo'lsa, ikkinchi qovurg'ada ham mana uning boshchasi, bo'yni mavjud.
Bo'ynida esa uning krista kolli koste joylashgan, ya'ni o'sha bo'ynining qirrasi va tuberculum costi, o'sha angulus costini hosil qilishda ishtirok etuvchi tuberculum costi. Bu yerda yana ikkinchi qovurg'amizda yana farq qiladi. Mana birinchi qovurg'amizda yo'q, ikkinchi qovurg'amizda bor. Tuberositas muscula serrati anterioris. Ya'ni tishsimon muskul kelib tishsimon muskulning oldinga qismi kelib birikuvchi bo'rtig'i mavjud. Demak, ko'rib chiqdik. Mana bu yerda umumiy qovurg'alarning tuzilishi ko'rsatilgan. Mana caput costi. O'sha caput costiga to'xtalamiz hozir. Diqqatni qarating. Mana shu caput costi, ya'ni qovurg'aning boshchasiga. Qovurg'aning boshchasi ikkiga bo'linib ketgan. O'sha ikkiga bo'lingan joyida krista capitis costi, ya'ni o'sha qovurg'a boshchasining qirrasi joylashgan. Bu qirra nima uchun ikkiga bo'lingan? Bu yuqoriga va pastki qirralarga bo'lingan. Bu qirralarda yuzalar mavjud. Yuza, ya'ni ikkita yuzani yuzaga bo'ladi bu qirra. Fasis articularis capitis costiga, ya'ni bular qovurg'aning boshchasi umurtqada joylashgan fovea costalis inferior va superiorlar mavjud edi masalaning. Bu qirra. Yuqoridagi umurtqaning fovea costalis inferior, ya'ni pastki qovurg'a chuqurchasiga birikadi va qirraning pastkisi esa pastdagi umurtqaning yuqoriga chuqurchasiga kelib birikadi. Mana shu shuning uchun mana bu ikkita bo'linib turgan, ya'ni krista capitis costi bo'lib turgan qismlar bevosita ikkita umurtqaga keladi. Mana yuqoriga qismi umurtqaning pastki qismiga, bu boshchadan pastki yuzasi esa pastdagi umurtqaning yuqoriga bo'g'im yuzasiga kelib, chuqurchasiga kelib birikadi. O'shanisi bilan farq qiladi. Mana sulcus costi esa bu yerdan qon tomirlar o'tib ketadi. Birinchi va ikkinchi qovurg'alarimizda mana bu biz bo'lgan. O'sha krista capitis costi bo'lmaydi, ya'ni bular bevosita shu umurtqaning bitta chuqurchasi bilan birikadi. Bular esa umurtqaning ikkita chuqurchasi bilan birikadi, ya'ni o'sha tanasida joylashgan fovea costalislar bilan birikadi. Demak, keyingisi mana bu qismga e'tiborlaringni juda ham qaratishlaringni xohlardim. Bu qismida mana bu qovurg'aning suyak qismi, mana bu esa qovurg'aning tog'ay qismi. Tog'ay qismi bilan sternum, ya'ni to'z suyagi kelib birikadi. Mana bu yerda orqa, ya'ni extremitas posterior, ya'ni extremitas vertebralis qismida qovurg'aning qovurg'aga birikishi ikki tomonlama qovurg'aga birikkan bo'ladi. Qaranglar, endi shu yerga mana biz boshchasini ko'rib chiqqan edik. Boshchasi mana caput costi fovea costalis bilan birikkan, mana ko'rib turibsizlar. Umurtqamizning, ya'ni qovurg'a chuqurchasi bilan qovurg'aning o'zining boshchasi kelib birikkan. Va mana bu yerda tuberculum costi bor edi. O'sha tuberculum costida fasies, ya'ni yuza joylashgan bo'ladi. O'sha yuza bilan umurtqaning yon yuzasidagi processus transversusda fovea costalis processus transversus degan o'sha qismi bor edi, bilasizlarmi? Ya'ni yuzasi bor edi. O'sha yuza bilan mana qovurg'aning fasies articularis tuberculi costi, ya'ni tuberculum costidagi bo'g'im yuzasi bilan mana shu birikish hosil qiladi. Mana yana orqa tomonda umurtqalar bilan bu birinchi va ikkinchi qovurg'alarga taalluqli emas, bu 11-chi, 12-chi qovurg'alarga ham taalluqli emas. Oradagi qovurg'alar, ya'ni bular asosan chin qovurg'alarga tegishli hisoblanadi. Ikki tomonini birikkan, ya'ni tanasidagi fovea costalisga birikadi va fovea costalis processus transversusga kelib birikadi. Mana pastdagi birikuv
pastaga buruku. İkta umurtqada geçadi. Yani biz bulduk-ku krista kapitis kostining yuqoriga pastga bo'laklar bo'ladi, boshchalarda o'shalar kelib birikkan bo'ladi. Bu birikish esa bevosita bitta birikishni hosil qiladi. Orqa tomondan ikki tomonlama birikkan. Oldingi tomondan esa to's suyagi uning tog'aga kelib birikadi. U suyak emas, tog'aga kelib to's suyagiga birikadi. Anatomik jihatdan qovurg'alarni to'g'ri joylashishini bilishimiz kerak. Qovurg'alarda qovurg'aning qirrasi bo'ladi. O'sha qovurg'a qirrasi, mana bu tanasida qovurg'a qirrasi mavjud. Bu qirralar pastki, ya'ni ostki qirramiz o'tkirroq ustki qirramizga qaraganda. O'shanga qarab biz qovurg'ani ajratib olishimiz mumkin. Pastki qirramizda o'tkirroq bo'ladi. Ustki qirrada qovurg'aning qirrasi esa nisbatan o'tmasroq joylashgan. Mana bu oldingi qismdan qovurg'alar oldingi qismdan to's suyagiga kelib birikkan. Costa veri chin qovurg'alar, costa superi soxta qovurg'alar. Mana bu soxta 3ta soxta qovurg'amiz 7-chi qovurg'aning tog'iga kelib birikkan. Mana ko'rib turibsiz. Costa fluctuantes 2ta 11-chi, 12-chi qovurg'alar. 12-chi qovurg'ada burchak bo'lmaydi. Angulus costalis. Mana ko'rib turibsizlar, juda kichkina qovurg'a hisoblanadi. Mana birinchi qovurg'amiz, mana birinchi qovurg'amizda ustki va ostki yuza mavjud. Qolgan qovurg'alarda esa tashqi va ichki yuzalar bo'ladi. Birinchi va ikkinchi qovurg'alarimizda qovurg'a burchagi, mana bu bo'rtiq tuberkulum kostiga to'g'ri keladi. Qolgan qovurg'alarimizda esa bevosita tananing o'zida bo'ladi. Demak, orqa tomondan ko'ramiz. Orqa tomondan mana qovurg'alar o'rtasidagi yoriqlar spatia interkostalia deb aytiladi. Qovurg'alar aro yoriqlar. Va angulus costalis mana bu yerda yaqqol ko'rinadi. Angulus costalis mana bu qovurg'alarning burchagi hisoblanadi. Mana bu birinchi va ikkinchi qovurg'amizda angulus costali bo'rtig'iga to'g'ri keladi. Qolganlarda 3-dan to 11-gacha borgan sari o'sha bo'rtiqdan uzoqlashib boradi. Mana ko'rgan bo'lsalaringiz. Demak, mana umurtqani bir takrorlab o'tib ketamiz. Mana bu fovea costalis superior, fovea costalis inferior. Mana shu fovea costalis inferior masalan tasavvur qilamiz, mana buning ustida yana bitta umurtqa joylashgan. Mana shu umurtqa masalan yuqorida joylashgan umurtqaning fovea costalis inferior mana shu yerda joylashgan bo'ladi. Va fovea costalis pastda joylashgan umurtqaning fovea costalis superior bilan birgalikda boshchasi bilan, ya'ni qovurg'a boshchasi bilan birgalikda. Mana bu qism esa fovea costalis processus transversus, ya'ni yon o'simtalar mavjud, to'g'rimi? Yon o'simtalarda ham imina, ya'ni aynan ko'krak umurtqalarining fasis articularis tuberculi costi, ya'ni mana o'sha umurtqaning yon o'simtalari bilan birga o'sha yuzalar mavjud. Ikki tomonlama mana bu bitta qism, ikkinchi qism. O'sha ikki tomonlama orqa tomondan umurtqalarga birikkan. Demak do'stlarim, qovurg'alarni endi 3D anatomiya misolida ko'rib chiqamiz. Mana bu qovurg'alar barchasi 3D anatomiya misolida mana qovurg'alarimiz 3 xil qovurg'alarga bo'linadi, to'g'rimi? Birinchi qovurg'adan to mana bu 7-chi qovurg'aga qadar ular chin qovurg'alar deyilardi. Costa veri deyilardi. Mana bu 8-chi, 9-chi va 10-chi qovurg'amiz esa ular soxta qovurg'alar deyilardi va costa superiori deyilardi. Bular 7-chi qovurg'a tog'iga kelib birikkanligi uchun. Va mana bu umuman to's suyagiga kelib birika olmaydi ekan 11-chi va 12-chi qovurg'alarimiz
12-ci cüf qorğalarımız hesablanırdı. Bunlar costa fluctantes, yəni yetim qorğalar deyə atalar idi. Barcha qorğalar orqa tomondan kökərək yumurtqalarına, oldingi tomondan yəni orqa tomondan kökərək yumurtqalar, oldingi tomondan faqat 7-tasigina tusiyaga kelib bir kishi mumkin. Sota qorğalar bilamiz 7-ci qorğa tog'aga kelib birkani. Demek dostlar, mana qorg'ilarni ko'rib chiqdik. Qorg'ilarda bir narsani bilishimiz kerak. Masalan, gematoraks degan tushuncha mavjud. Gematoraks plevra bo'shlig'ida qon yig'ilganda, ya'ni plevra varaqlarida qon to'planadigan bo'lsa, o'shandan punksiya olish uchun, masalan, mana bu 7-chi qorg'a, mana bu 8-chi qorg'a. Mana bu 8-chi qorg'a. Mana shu ikkita qorg'a orasidan bajariluvchi punksiya amaliyoti mavjud. Ya'ni shpris bilan shu yig'ilib qolgan qonni olish uchun. Shunda e'tibor berishimiz kerak. 7-chi qorg'aning pastki qirrasiga shprisni yo'naltirmasligimiz kerak. Ya'ni bu yerda nerv tomirlari va qon tomirlari joylashgan. O'shani zararlab qo'ymasligimiz uchun 8-chi qorg'aning yuqori qirrasidan shprisni yuborishimiz kerak hisoblanadi. 7-chi va 8-chi qorg'a oralig'ida amalga oshiriladi bu amaliyot. Demak, ko'krak qafasini yakunlaymiz. Kompakt staraks deb atalardi. 3 ta qismdan iborat edi. To's suyagi, qorg'alar va ko'krak umurtqalaridan iborat edi. Demak, kompakt staraks tugatdik. Keyingi o'tadigan, ya'ni mavzumiz yelka kamari suyaklari. Yelka kamari suyaklariga kiradi. Umruk suyagi klavikula va kurak suyagi skapula kiradi. Keyingi darsda shuni muhokama qilamiz. Do'stlar, sizlar bilan men Sherzod Bozorov edi. Kanalga obuna bo'ling do'stlar. Biz bilan meditsinani o'rganing yaqinda fiziologiya fanini boshlaymiz. Bu video albatta sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Like bosishni unutmang. Ko'rishguncha do'stlarim. O'zlaringiz asringlar.